Bugungi mavzu uchburchak tengsizligi ekan. Rasmda berilgan ma'lumotlarga ko'ra, kesmalarning uzunliklari o'sish tartibida joylashtiryapti. Demak, mayt 70, mayt 80 bo'lsa, endi ichki burchaklar yig'indisi 180 bo'lish uchun 80 ga 70 ni qo'shadigan bo'lsak, 150 metr 30 bo'lishi kerak ekan. O'sish tartibida joylashtirilgan bo'lsa, eng kichkinasi bitta A, undan kattasi S, undan kattasi B. Shunaqa bo'lar ekan. Keyingi misol endi rasmda berilgan ma'lumotlarga ko'ra kesmalarning uzunliklarini o'sish tartibida joylashtirilgan. Bu ham shunaqa. 75, 40, 115 bo'ladi. 115 bo'lsa, 75 bo'ladimi? Betam 75 bo'ladigan bo'lsa, A teng B bo'lib qoladi. Ulardan kattasi, ulardan kichkinasi S bo'ladi. Maytda adashibman, bu 75 emas, 65 bo'ladi. 65 bo'lsa, eng kattasi S, eng kichigi A, keyin B, keyin S bo'ladi. A kichik, B'dan, B kichik, S'dan. Keyingi misolda rasmda berilgan ma'lumotlarga ko'ra kesmalarning uzunliklari o'sish tartibida joylashtiryapti. Bunda ham 85, 40, 125, bu yerda 45 bo'ladi. Yo'q. 55. 55 bo'ladi. 70, 44, 70, 44 66 bo'ladi. 66 bo'ladigan bo'lsa, eng kichigi B, undan keyin S, undan keyin Y, keyin D, keyin eng kattasi yo'q. S'dan keyin ba'zi A, A'dan keyin Y, keyingisi S bu tomondan og'riryapti-da.